kullandık şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehla illa ma cealtahu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şe'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün İctimai tarmoq, Facebook, ictimai tarmoq sahifalari qana qadar qotyapti, ishlamayapti. VPN orqali menikida shunaqa VPN orqali kiryapman. Orqali ishlayapti. Lekin aslan juda qotyapti. O'zi kecha zaruriy masalalar bo'yicha shu savol bir savol tushgan edi. Bu messengerimga kelgan savol, ya'ni bunga o'xshagan savollarning ma'nosi xuddi shu savolga o'xshagan holat vaziyat ko'payganligi yuzasidan alohida bir suhbat qilish rejasi bor edi o'zi. Lekin hozir biroz vaqtimiz torroq, shuning uchun qisqaroq savolni o'ziga hadafni to'g'irlaymiz va qo'ldan kelgancha ba'zi narsalarni aytib o'tishga harakat qilamiz. Savol shundan iborat, bir muslima ayol shikoyat bilan yozyapti. Shikoyatki o'zining vaziyatidan, turmush o'rtoqlari 13 yildan beri chetda musofirlikda ishlar ekanlar, har oyda bir uyga kelib ketar ekanlar, oxirgi paytlarida ancha vaqtdan beri kelmayotgan ekanlar. U safarda ham turmush o'rtoqlari bor deyapti. Va o'sha oxirgi paytlarda uzoq muddat kelmay qolishligining sababi o'rtalarida biroz sovuqchilik tushgan va turmush o'rtoqlarini safarda ba'zi muammolarga kirganlar, o'sha muammo sababidan kela olmayaptilar. Qaynatamni uyda turaman, o'g'lim bilan turaman. Orada bir sovuqchilikda uyimga ket deganlar, uyimda turibman. Va xulosa, asosiy savol shuki, doktorlar endi er-xotinlik munosabatlaridan uzoq muddat tanaffus bo'lganligi uchun ayolda kasalliklar xavfi borligi, kasalliklar u kishini hayotiga aralashishi mumkinligini aytishgan. Shunda deyaptilar, men nima qilishim kerak? Savol bu juda ko'p kelgan savollardan. Shariat islomiyya ayollarning huquqlarini himoya qilgan, musulmon erkaklarga zimmalariga mas'uliyat yuklagan, ularni iymon keltirganlari shartlari asosida qiyomatdagi mas'uliyatdan qo'rqitgan, dunyoda ayoliga zulm qilgan. Agar ikkita ayoli bo'lsa, bittasiga zulm qilib, ikkinchisiga moyil bo'lib ketsa, qiyomat kunida bir tomoni moyil bo'lib tiriladi, ya'ni shol bo'lib tiriladi degan qo'rqituvlarni, va'idlarni aytgan. Endi real hayotda nima qilish kerak? Real hayotda bor bo'layotgan voqealar. Bizda masalan o'zbek musulmonlari, o'zbek xalqini ichida chetga borib ishlayotganlar ko'p. Nima sababdan ishlayapsiz desa, ishlayotganlarining sabablaridan aksarlari zarurat yuzasidan deydi, mol topishlik, pul topishlik uchun boradi. Ba'zilar sayr sayohatga boradi. Ba'zilar kimnidir zo'rlovi bilan boradi. Ba'zilar hech qanaqa fikrsiz safarga ketadi. Qo'ni qo'shnisi ishlayapti, men ham ishlab kelsam bo'lar ekan deb ketadi. Musulmon odam safarga chiqishlikdan ko'zlangan maqsadlarini ham iymoni taqozo qilgan sharoitga to'g'rilash kerak. Nima uchun ishga ketyapsiz? Ketayotgan ishingizdan sizning hayotingizga savob bormi yoki savob yo'qmi? O'sha siz haligi kunlik rizqingizni shu o'zingiz yashayotgan mamlakatda ham topayotgan bo'lsangiz,
sizni safarga ketishligingiz kimgadir zarar keltiradigan bo'lsa, u safar joizmi, joiz emasmi? Mana shu narsalarni musulmon odam ahli ilmlardan so'rab olish kerak avvalo. Ayollarimizga, muslimalarimizga bu tariqada zarar yetkazib qo'yishlikdan saqlanishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Baqara surasida buni alohida ogohlantirgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va la tumsikuhunna diroran litatadu. Ayollaringizga haddan oshib, ya'ni chegaradan chiqib zarar holatda, ularga zarar yetadigan holatda ularni ushlab turmang degan. Bu oyati kalimaning sabablari bor. Undan tashqari yana boshqa bir oyati karimada, bu Taloq surasining 2-oyatida fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf degan. Ayolingizni yaxshilik bilan ushlang, yaxshilik bilan tuting yoki yaxshilik bilan ajrashing. Ayolga zarar yetkazadigan sharoitga tashlab qo'yib, sen meni xotinimsan, shunda yashashga majbursan degan haddan oshishlik faoliyatini, huquqini islom erkaklarga bermaydi. Bu ayolning vaziyatidagi, savol bergan muslimaning vaziyatida juda ko'p muslimalar bor. Er ayolidan g'oyib, safarga chiqib ketgan. Ayol qaynota qaynanani uyda kutib o'tiradi, 1 yillab, 2 yillab, 3 yillab kutib o'tiradi. Va buni kutib o'tirishligida ayolga zarar yetadi. Alloh taolo vala tumsikuhunna diroron deyapti. Ayollarni zarar bilan ushlab turmang deyapti. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Madinaning qo'riqchiligiga o'sha askar chiqarganlar. Hazrati Umarni insoniyat tarixida yurt qo'rig'i uchun armiya shakllantirishga qo'ygan qadamlardan biri. Shunda erkaklar armiyaga, o'sha paytda armiyasi ya'ni Madinani qo'riqlash uchun chegara hududiga ketishgan paytida Hazrat Umarning odatlari bor edi. Mahalla aylanib yurardilar, kimning ehtiyoji bor, kimning nima muammosi bor, eshitib yurardilar bildirmasdan xalqqa. O'tib ketib tursalar, bir ayol uyida turib, bu kechalar uzayib ketdi, mening mahbubam safarga ketdi degan ma'noda bir she'r aytayotgan ekan. Ya'ni o'sha oshiqini, mahbubasini sog'inganlik she'rini xirgoya qilib kuylayotgan ekan. Buni eshitdilarda, bu ayolga zulm qilib qo'ymadimmikinman deb uyga kelib, qizlaridan, Hafsa onamizdan kelib so'radilar. "Ey Hafsa," dedilar. "Ayol kishi ersizlikka qanchaga chiday oladi?" dedilar. Deganlarida Hafsa aytdiki, "Shuni mendan so'raysizmi? Mendan so'raladigan gapmi bu?" deganda Hazrat Umar aytdilarki, "Musulmonlarning manfaati uchun so'rayapman buni. Sen bunga javobini ber," dedi. Shunda u kishi 5 yoki 6 oy dedilar. 5-6 oyga chidashi mumkin ayol kishi undan uyog'iga qiynaladi deganlarida keyin yillik chegara qo'shinlarini ya'ni xizmatini 6 oylikka tushirdilar. 6 oyda borib keladi, 1 oy yo'lga ketadi. 1 oy u yoqqa, bu yoqqa, 2 oylik yo'l bo'lsa, 4 oy o'zini uyda turishligini ta'minlashlikka qaror qildilar. Bu tarixda bo'lgan hodisa. Shundan kelib chiqib fuqaholarimiz aytadiki, erkak kishi ayolini uyiga tashlab ketadigan bo'lsa, 4 oy uzog'i bilan 6 oydan uzoq tashab ketmasligi kerak. Safarga ketishda 2 ta ayoli bor, 3 ta, 4 ta ayoli bor erkaklarda safarning navbati yo'q. Safarda falon ayolimni bu safar olib ketdim, falon ayolimni narga safar olib ketaman yo'q. Ayollar o'rtasida ixtiyoriy va ayollar o'rtasida qur'a tashlab xohlaganini olib ketaveradi. Lekin bir ayolidan xabar olmay, ya'ni erkak sifatida xabar olmay qo'yishlikda 6 oydan o'tib ketishlik bu ayolga zulm bo'ladi. Lekin ulamolar aytadiki, shunga o'xshagan vaziyatlarda ikki xil vaziyat yuzaga chiqishi mumkin. Birinchisida ayol rozi.
bir yil safarga ketdi, eri ayol rozi. Rozi bo'lsa, bunda hech qanaqangi hech kim daxl qila olmaydi. Sen ayolingga qaragin, safardan qaytgin deb u erkakni qozi ham hattoki ustiga ilzom qila olmaydi. Ilzom degan tushuncha bor, majburlash. Uni majburlay olmaydi. Nimaga ayoli rozi bo'lib turibdi o'zi? Endi erkakni o'sha 6 oydan ortiq ayolini uyda tashlab, yolg'iz tashlab ketishligida erkakning ikkita holati bor. Bittasi zarurat yuzasidan, bittasi zarurat emas, ixtiyoriy yuzadan safarga ketgan bo'ladi. Zarurat yuzasidan 6 oydan uzoqqa ayolini tashlab ketsa yoki ixtiyoriy o'zi zarurat emas, shundoq bir safarga aylangani borib kelaman dedi-da 6 oydan ko'pga tashlab ketadigan bo'lsa, bu vaziyat ayolni huquqini yuzaga chiqaradi. Ayol erkagining o'zining turmush o'rtog'ini ixtiyoriy yoki zaruriy bu o'zidan 6 oydan ortiq muddatda xabar ololmayotganligini isbotlasa, qoziga shikoyat qiladi. Ya'ni bu qozi bor vaziyatlardagi fatvo. Bugungi kunda o'sha nikohni o'qigan imomlarga, fatvo bo'limlariga, diniy idoralarga shikoyat qiladi va ular u erni qayerdaligini, nima safardaligini aniqlab, unga keyin xat yozishadi. Uni ilzom qilishadi. Kel ayolingga qaragin. Yo'q, qarashga ilojim yo'q men desa, endi yo taloq yoki fasx masalasi ko'rib chiqsa bo'ladi deydi ulamolar. Ya'ni taloq so'rashlik haqlaridan biri shu. Ayol 6 oydan uzoq muddatda xabar olmasdan tashlab qo'yilsa, eridan taloq olishlik huquqiga halol yo'l bilan haqli bo'ladi. Taloq so'rashlik yaxshi ish emas, mana shu vaziyatda taloq so'rasa bo'ladi. Yo, erim zaruriy yuzasidan 6 oydan ko'p yuribdi deyishlikdan u majburiy emas. Ovoz past kelyaptimi? Ya'ni zarurat yuzasidan bo'lsa ham, ixtiyoriy yuzadan bo'lsa ham, tashqarida safarda bo'lib qolsa, ayolidan xabar ola olmasa, shuni majburiy suratda er ayolidan xabar olish kerak. Ayol norozi bo'lsa, ya'ni 6 oydan oshiqqa ketishga haqqingiz yo'q deb talab qilsa, majburan kelish kerak. Yo'q, men kela olmayman desa, ayol taloq so'rashga haqqi bor. Ya'ni islom shariatida taloq huquqi faqat erkakka berilib bo'ldi, nuqta qo'yilmagan. Taloqning mana shunaqangi ayolning haqqiga o'tishi mumkin bo'lgan mavzulari ham bor. Ashur Muhammad ibn Mirzajon degan birodarimiz pul jo'natmasa, telefon qilmasami deyaptilar. Yo'q, pul, telefon masalalari bular uning ehtiyojlarining bir jumlasiga kiradi. Er xotinlik munosabatlari ni tashlab qo'ysa, ya'ni er xotinlik munosabatlari ni tashlab 6 oydan ortiq muddatda safarda erkak yuradigan bo'lsa, ayol rozi bo'lsa gap bo'lishi mumkin emas, norozi bo'lsa u majbur emas. Mana bu savolni bergan Muslima opamiz yoki singlimizni misolida doktorlar aytibdi ekan, sen kasal bo'lasan. Hozir naudubillah ba'zi betavfiq doktorlar ham bor, zino qilib tur hech bo'lmasa deydi. Naudubillah. Erkaklarga ham shunaqa deyishadi, zino qilib tur deyishadi. Bu yaxshi ishlar emas, zino qilmaydi. Zino harom ish. Lekin o'sha 6 oydan oshiq ayoldan xabar ola olmasligini isbotlasa, ayol taloq so'rashlikka yoki qozi orqali fasx qilishlikka haqqi bor. Bugungi kunda fatvo bo'limlarimiz, diniy idoralarimizning o'zi vazifasi shu. Diniy idora, fatvo bo'limlari, imomlarimiz nikohlasa nikoh bo'layaptimi? Ha, demak fasxni ham bular qila olishligi kerak. Nargiza Mullajonov aytadilar, norozi bo'lsa-chi? Norozi bo'lsa, shu aytayotganimiz. 6 oydan oshiq erkak xabar ola olmasa, ayol norozi bo'lsa, xabar olishligini talab qilishga haqqi bor. Yo, xabar ola olmayman men, 6 oy emas, 1 yil yurishim kerak safarda desa, taloq so'rashlikka haqqi bo'ladi. Taloqni bermasa, qoziga, ya'ni bugungi kundagi imomlarimizga, fatvo bo'limlarimizga shikoyat qilishga haqqi bo'ladi.
Ular masalani o'rganib ko'rib, erkak kishini qaytishlikka majburlashadi. Va qaytmasa nikohlagan imom yoki shu imom o'rnidagi imom mas'uliyatidagi odamlar nikohni fasx qilishlik haqlari bo'ladi. Mana shu idoraning haqqi shu. Masalan, ko'chadagi har qanday odam fasx qilishlikka kuchi yetmaydi, lekin imomlar nikohlaganda nikoh bo'libdimi, fasxni ham qila oladi, deydi. Buni ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh shaxsan aytardilar. Bu masalalarni o'sha butun dunyo musulmon ulamolar kengashi jamiyati ham shu fatvolarni aytishadi. Xususan bizning o'lkalardagi musulmonlarga tegishli mavzular. Bu ayollarimizning huquqini himoya qilgan islomning namunasi. Islom ayollarni hech qachon sen bo'ldi erga tegding, sabr qilib yashaysan deb majburlamaydi. Ayolmi, ayollik haqqini talab qilishlikka 100% haqqi bor. Agar bu haqni ado qila olmasa, taloq so'rashlikka haqqi bor. Agar bu haqni ado qila olmasa, norozi bo'lib shikoyat qilishga haqqi bor. Bunga o'xshagan narsalarni biz bilishimiz kerak. Bu fiqhiy tomoni. Endi masalaning insofga chaqiradigan jihatlari bor. O'sha safarga ketayotgan, Rossiyada ishlayotgan, Koreyada ishlayotgan, Amerikada ishlayotgan musulmon erkaklarimiz, birodarlarimiz, o'z ayolingizni farzandi bo'lsa farzandi bilan omonlikdan, ya'ni fitnadan omon bo'lmaydigan o'rinlarga tashlab safarga ketishligingiz joiz emas. Joiz emas. Ba'zi odamlarni bilamanda, masalan, shu joyda ham yaxshi hayoti bo'ladi, kunlik hayoti o'tib turadi. Amerikaga ketgan ishlagani yoki Koreyaga ishlagani ketgan yoki Rossiyaga ishlagani ketgan, nimagasi uchastka qilaman deb ketgan. Uchastka u dodoxo'ja uchastka qilmoqchi. O'shaning uchun ketgan. Vaholanki bu yoqda farzand tarbiyalari, ayoliga omonlik, uning haq-huquqlari poymol bo'lib yotadi. Na'udhu billah, juda ko'p xiyonatlar, juda ko'p noqulay vaziyatlar mana shunga o'xshagan holatlarda kelib chiqadi. Otasiz tarbiya qilinayotgan qizlar xususan, otasi tepasida emas, qo'lida telefon bor, ko'cha fitnaga to'lib yotibdi, televizorda xohlagan fitnaga erisha oladigan, internetda xohlagan fitnani topa oladigan davr, otaning nazorati bo'lmagandan keyin bu qizlar fikrlari buzilyapti ba'zi o'rinlarda. Keyinchalik turmushga bersa, turmushga bergandan keyin eri bo'lib turib, boshqa erkaklar bilan hali hamon gaplashib, SMS'lashib, hali ham har xil gaplarni qilib yurgan, shundan qo'lga tushib qolib, sovuqchilik bo'lgan, oila buzilgan, jamiyatga parokandalik, oilalarga dars ketayotgan vaziyatlar ko'rinyapti. Sababi nima? Ildizi shu erkak katta uchastka qilaman, pul topaman, kattaroq yeyman deb safarga ketgan sababli. Ey birodarim, safarga borishlikni o'zini shar'iy qonunlari bor. U qonun qoidani bilmasdan katta yeyman, katta pul topaman deb inson huquqlarini poymol qilib, ayolingizning huquqlarini poymol qilib safarga ketib borishingiz to'g'ri ishlardan hisoblanmaydi. Endi men nima qilay deyaptilar? Bu savol bergan qizimiz suhbatni Telegram kanaliga ham qo'yamiz. O'sha yaqinlari orqali bu narsalarni tushuntirish kerak. Shar'iy nuqtai nazardan Alloh subhanahu va taoloning erkaklar zimmasiga yuklagan vojibotlarini eslatish kerak. Ularni shu masalada haqlarini o'rniga ado qilishligini talab qilish kerak. Ado qilmayman desalar, o'zlariga zarar bo'lyapti. Alloh taolo vala tumsikuhunna diroran li ta'tadu deyapti. Haddan oshishlik uchun zarar berishlik ma'nosida ularni ushlab turmanglar deyapti. Ya'ni qo'pol qilib aytganda, ya'ni sodda til bilan aytganda, qo'lingizdan kelmayaptimi, bo'shatib qo'ying. Shu hozir shunaqa kasalliklar bor. Ayol kishi 6 oy, 7 oy o'zini eri bilan bo'lmasa, unga rak kasalligi, har xil o'simtalar, har xil yomon narsalarga duchor bo'ladi. Nima qilish kerak u? Nima qilib yashash kerak? Zino harom bo'lsa, o'zini eri bo'lsa, eri oldida bo'lmasa,
xuddi muallaqa osib qo'yilgan, na taloqini ola olmaydi, na erlik qila olmaydi. Qiyin ayoliga. Shunaqa narsa qilmanglar deydi Alloh taolo. Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Yo yaxshilik bilan uni ayol sifatida o'zingizni qo'lingizda tuting, yoki yaxshilik bilan ajratib qo'ying deydi. Nargiza Mulladjonova aytibdilar, sabr qilsa ajr bormi? Uzr, kuyov tomon ko'p fitna qilsa deyaptilar. Sabr, sabr bu iymonning boshi hisoblanadi. Bu ba'zi sahifalarda sabrni ojizlik, harakatsizlik deb tushuntiryapti ba'zi odamlar. Sabr ojizlik, harakatsizlik emas. Sabr haqning ustida tura bilish. Siz haq yo'liga kirdingiz, haqni ustida turibsiz, sizga tazyiqlar bo'lyapti, tuhmatlar bo'lyapti, bo'xtonlar bo'lyapti. O'sha tuhmat, tazyiq, bo'xtonlardan qo'rqib haq yo'lini tashab ojiz bo'lishlik sabr emas. O'sha haqni ustida tura bilish. Bo'xtonlar u tuhmatlar u har xil yomonliklarning bo'lishiga dan qat'iy nazar haq mavqifda, haq pozitsiyada tura bilishlikka sabr deyiladi. Sabr iymonning boshi deganlar. As-sabru ra'sul iymon, iymonning boshi. Butun jasad boshsiz tasavvur qilib bo'lmaganidek, iymon telefon bo'lib qoldi. Ya'ni jasadni boshsiz tasavvur qilib bo'lmagandek, iymonni sabrsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Sabr lekin qaytib aytamiz, ojizlik emas. Sabr Alloh subhanahu va taolo sabrni Qur'oni Karimda bir qancha o'rinlarda ta'riflagan. Asr surasida a'udhu billahi minashaytonir rojim val asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu va amilis solihati va tawasaw bil haqq va tawasaw bis sabr degan. Mana shu sabrga bir-birlarini vasiyat qiladi degandagi sabrga yetib kelguncha bo'lgan jarayonlar sabrni ta'rifi hisoblanadi. Asrga qasamki, bu asr to'g'risida ixtilof bor. 100 yillik bir dahrga yoki asr namoziga, salatul vusto bo'lgan asr namoziga qasamki, innal insana lafi khusr. Inson zoti borki, hammasi husurda, yutquziqda, ziyonda. Al kalimasi bilan kelyapti, mutlaq inson zotini oladi. Inson zotining hammasi husronda, deyapti Alloh taolo. Va istisno qilib shu zarardan chiqadigan toifani alohida sanab illallazina amanu iymon keltirganlar va amilus solihat va yaxshi amallar qilganlar. Iymon pozitsiya, o'zini pozitsiyasini bildirib va amal qilganlar, solih amal qilganlar, o'sha pozitsiyada turib solih amal qilganlar va tawasaw bil haqq, o'sha solih amallarning jumlasidan bo'lgan bir-birlarini haqqa vasiyat qilganlar va tawasaw bis sabr va bir-birlarini bu yo'lda sabrga vasiyat qilganlar yuqoridagi zarar ko'rganlardan istisno, mustasno deyapti. Mana shu joyda iymon keltirish pozitsiyani bildiradi. Siz kimsiz? Musulmonmisiz? Musulmon pozitsiyangizda, shaxsiyatingizni ushlashingiz kerak. Va amal solih qilishingiz kerak. Yaxshi amallarda qoyim bo'lishingiz kerak. Yaxshi amallar ilm asosida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga muvofiq bo'lgan sof niyat bilan bo'lish kerak. Buni ham katta ta'riflari bor va bir-birlarimizni vasiyat qilishimiz kerak haqda sobit turishlikka. Va mana shu amallarni qilgan odamlarga endi shu qilayotgan pozitsiyalarini, tutgan o'rinlarini, pozitsiyalarini o'zgartirish uchun hujumlar bo'ladi. Qilgan amali solihlariga qarshi fitnali imtihonlar bo'ladi. Bir-birlarini haqqa chaqirganlari uchun botil yo'ldagi odamlardan ularga imtihonlar keladi. O'sha imtihonlarda pozitsiyani yo'qotmasdan, amali solihni tashlab qo'ymasdan, o'zaro haqqa vasiyat qilishlikni tashlab qo'ymasdan sabr bilan bu ishlarda bardavom bo'lishlikka buyuryapti Alloh taolo. Qarang, sabrning ta'rifini naqadar chuqur ma'nosi borligini. Sabr ojizlik emas ekan, sabr mavqif ekan. Sabr, sabr bu haq yo'lda tura bilishlikni ko'rsatish. Mana buni sabr deydi. Imom Shofiyiy rahimahulloh aytganlarki, agar mana shu sura inson hidoyati uchun nozil bo'lib, Qur'ondan boshqa oyat nozil bo'lmaganda shu kifoya qilardi deganlar. Asr surasini shuning uchun qadimda salaf ulamolarimiz, sahobalar
bir-birlari bilan o'tirishib, iymonlashib, suhbatlashib turib ketishayotganlarida bir-birlariga Asr surasini o'qib berishardi. Asr surasi juda ham chuqur ma'noni ifoda qiladi. Butun boshli ummatning hidoyatiga yetarli 4 dona oyat. Shunga amal qilsangiz najot topasiz, ya'ni. Qizlarimiz, singillarimiz, opalarimizga Alloh subhanahu va taolo sabr jamil, sabr salvon bersin. Dardlarini Alloh subhanahu va taolo o'zi yengil qilsin. Ularning haqlarini rioya qilmayotgan erkaklarimiz ko'zlarimizni ochaylik. Ayolingizni 6 oydan oshiq tashlab ketish uning haqqiga tajovuz hisoblanadi. Ba'zi odamlar bor-da, men birovni haqqini yemadim deydi. Lekin mashu ham haqlar. Shu ham haq, birovni haqqini yeyish shu ham. Ma'naviy haqlar bor. O'sha haqlarni ado qilishimiz kerak bo'ladi. Qisqaroq suhbat bizda asrga yaqinlashib qoldi. Inshaalloh savol-javoblarga o'tishga vaqtimiz kamroq. Facebook ijtimoiy tarmoq bu Rossiyada ham sal qotdi shekilli bugun. O'zbekistonda ham shunaqa shekilli. Inshaalloh yaxshi bo'lib ketsa davom etamiz. Hozir Toshkentdaman. Alloh nasib qilsa bugun yana vodiyga qaytar ekanmiz. Hozirgi faoliyatimiz Chustda, endi bizda ona shahrimizga borib ishimizni davom ettiramiz. Ya'ni xalq bilan muloqot, muammolarni o'rganish. Inshaalloh bugun kechqurun yo'lga chiqaman. Savolga asosiy javoblarimiz shundan iborat. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Inshaalloh ertalardan bu savol-javoblar mavzulariga yana alohida to'xtalib o'tamiz. Mazlum birodarlarimizga najot bersin. Fitna mavzulariga aralashib qolgan birodarlarimizni Haq subhanahu va taolo fitnadan o'zi qutqarsin. Bizlarni bir qavm o'laroq, bir millat, bir ummat o'laroq birdamlikda sobit safda, ya'ni hidoyat yo'lida o'zi birlashtirsin. Biz musulmonlarga qarshi fitna qilayotgan, biz musulmonlarga islomimizga, iymonimizga dushman bo'lgan jamoalarni Haq subhanahu va taolo o'zi qalblarini ixtilofli qilib qo'ysin. O'zaro so'zlarini ittifoqlikdan parchalab qo'ysin. Haq subhanahu va taolo ularning musulmonlarga nisbatan, mazlumlarga nisbatan qilayotgan zulm va adovatlariga o'zi kifoya qilsin. Haq subhanahu va taolo ularning adovati bilan o'zlarini bo'g'sin. Biz musulmonlarni bo'lsa millat uchun, ummat uchun manfaatli ishlarda birdan ham dard bo'lishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.